Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan mana bu 26 kanali. Xullas do'stlar, bugun sizlarga Linebet orqali 16 kasiga tushish mumkin bo'lgan ajoyib zo'r strategiyani ko'rsatib berib o'tmoqchiman. Xullas do'stlar, kanalimizga yangi bo'lsangizlar, albatta obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmanglar. Bizani kanalimizdagi yangi chiqadigan videolarni eng birinchilardan bo'lib ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Ha, videomizga albatta like bosib qo'yishni unutmanglar. Xullas, bizlar boshladik. Linebetga kiramiz do'stlar. Hozirda bizani balansimizda 18 ming rubl pulimiz bor va bu yerdan Games o'yinlarga kiramiz va pasroga tushamiz. Mana card orders degan, ya'ni 16.66 koeffitsiyentli o'yin. Keyin ham do'stlar, agarda ko'ngillilar bo'lsa, bizani mana bu ekranlarda ko'rinayotgan BOSS26 promo kodimiz orqali AddinXBet, Linebet, Melbet orqali ro'yxatdan o'tib, bonus holatini Games Casino qilib tanlasizlar, sizlarga $350 bonus beradi. Bonus bu bilasizlar, sizlarga ikkinchi imkoniyat. Keyin ham Games Casino bo'limini tanlaganingiz uchun Games o'yinlari, Mortal Kombat, FIFA, Kiber Sport o'yinlarida yutish ehtimolingizni juda ham yuqoriga oshirib beradi do'stlar. Xullas, mavzumizga qaytadigan bo'lsak, minimalkamiz 25 rubl bo'ladi do'stlar. Diqqat bilan e'tibor beringlar. Mana bu yerda menshi bo'limiga do'stlar 2 marta pul qo'yamiz. Xo'sh, bir yutamiz, yutqizamiz ahamiyati yo'q. Asosiy ravno, ya'ni durang chiqmasligi kerak. 2 durang chiqib qoldi do'stlar. Birdaniga durang chiqib qoldi. Xo'p, qaytadan boshlaymiz. Bunda azart yo'lmaydi. Xohlaganingizcha mana shu koeffitsiyentlar ushlashingiz mumkin mana shu strategiya orqali. Meshiga 2 marta pul qo'yamiz. 1 2 Endi qaranglar, yana bosamiz va bo'lishiga 2 marta pul qo'yamiz. 1 2 bo'ldi. Endi qaranglar, minimalkaga 5 rubl plus qo'shasizlar, 30 rubllik minimalka va 3 marta ravno, ya'ni 16.66 koeffitsiyentga bo'lsasizlar. 1 2 3 bo'ldi. Ana endi yana 25 rublga qaytasizlar. 25 rubl. Ana endi bo'lishiga 4 marta bosamiz do'stlar. 1 2 bo'lishi bosilmasa, men shuni bosib, buni hisobga olmanglar do'stlar. Hozir 3 deb ketamiz bo'lishi ishlasa. Xo'sh, mana bu 3 mana bu 4 do'stlar. Ana bo'ldi. Ana endi har kim o'z balansidan bog'liq do'stlar. Men 500 rubldan boshlayman. Faqat 16 koeffitsiyentga pul qo'yamiz do'stlar. Ketdik. 1 Mana buni do'stlar haqiqiy strategiya desa bo'ladi do'stlar. Ko'rib turganingizdek, 500 rubl pulimizni 8330 rubl qilib qaytarib oldik do'stlar. Xuddi mana shu taktika orqali o'ynashlaringiz mumkin. Bu strategiya do'stlar juda ham ajoyib. Men bu strategiyani ko'pchilik bilasizlar, pulga unaqa-bunaqa qilib sotib yuradi. Men hech qanday strategiya sizlarga sotmaganman. Bilgan narsalarimni sizlarga xuddi mana shunday aniq va tiniq qilib ko'rsatib berganman do'stlar. Mana strategiyamiz Bezdagon o'xshari 16 koeffitsiyentli o'yinimiz. Bu asosiy yaxshi tomoni shundaki, AddinXBet, Linebet, Melbet 3ta 8 stars kompaniyasiga 100% o'tadi strategiyamiz do'stlar. Xullas do'stlar, bugungi videomiz mana shu yerda. Agarda videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta like bosib qo'yishni unutmanglar. Keyingi videoda ko'rishguncha do'stlar, barchangizga omad, xayr, sog' bo'linglar do'stlar. Agarda savollaringiz bo'lsa, marhamat kommentariyada kutib qolaman. Xayr, sog' bo'linglar.